Assalomu alaykum, hurmatli ot ishqibozlar. Sardor us kanalida ot bozorini ko'rsatamiz. Like hamda podpiskani unutmanglar. Qani boshladik. Toshkent viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohidon ot bozori. Mana bugun sana aytib o'tadigan bo'lsak 12-iyul. Demak, danchaga bu? Danchak. Yoshi 5 yoshlardan 6 ga o'tyapti. Qani bir yurgizib beringchi. Narga uzvardi ona jinni. To'polonni qilyapti mana. Xo'p. Danchak 6 yoshlarga qarab ketyapti, xudo xolasa. Narxini nechib aytasiz bu yerga buni? 16 million jicha kami bor. Kelishtiramiz, a? Kelishtiramiz. Danchak so'raganlarga, mana qiziqqanlarga hozir nomerlari bilan qo'yib o'tib ketamiz. Danchakni bilasizlar, anchagina shashti kuchli bo'ladi qolgan otlarga nisbatan. Mana 5 yoshardan 6 yoshlarga qarab yuray turgan. Tezlik zo'r bo'ladi. Qiziqqanlarga telefon nomeringizni aytib yuboring bersiz aka. Bo'yi necha chiqadi hozir buni mashina taxminan? 55-58. 90? 1lik. 362. 12-82. 99-ligi ham xuddi shunda, ya? 391-12-82. 391-12-82. Qirg'iziston toylaridan mana yoshiga to'lgan deyishyapti. Yosh toylaridan chavkarni nechib aytasiz? 7.5. 7.5. Qolganlarni nechi? Xo'p, mana o'rtadagi 7.5 ning qolgani 8 million. Qolgani 8 million. Mana shuda. Mana o'rta 7.5. Mana. Ha, mana o'sa qizil to'ni. Mana 7.5 million. Qolganlari mana ular o'zi kattalari 8 million dan aytibdi ekanlar. Hozir obshiga qancha baho bo'ldi? 31 million. 31 milliongacha. 5 tani mana 31 million hozir savdo qilishdi. Oldilari bilan ham bir ko'rsatib qo'yayna. Mana to'g'ri. Qirg'izistondan kelgan bular? Qirg'iziston Bishkekdan kelgan. Nech pul bo'lsa sal kelishamiz endi. Endi 33 milliondan og'iga jup hammasi bo'ladigan. Jup hammasi bo'ladigan bo'lsa 33 milliondan og'iga kelishaveramiz. Tushunarli. Telefon nomeringizni aytib yuborsangiz. 93lik. 495. 19. 00. Bu qayerda edi? Nanay. Nanayda. Bo'ldi. Ana toylar. Ashi, nomerga telefon qila olasizlar. 5 yoshlar. Zoti qanaqa deyiladi? Zotini bilmaysiz, Qorabay. To'g'ri? Qorabay. Uloqqa sal-pal kirganmi kichkina bo'lsa ham uloqqa? Yaqinda oldi, savdolar soldi. Ha, uloqqa solingan. Tushunarli. Bularni уже haligi yemlaydigan payti keldimi? Kesigi avgustdan keyin sovutiladi, sentyabrdan-a. Yoshi 5 yoshar ekan. Navqaram mana. Oldilarni ham ko'rsat deyishadi. Ana oldilarni ham bir qator ko'rsatib qo'yaylik. Narxini nechib aytasiz? 3000. 3000. Hali bozor savdo qilgan yo'q. Bo'ldi. Bozor savdo qilgan yo'q. Bitta yurib beringchi buni mana shu yerda. Uzoqqa ketmang. Mana bu holati. Bo'yi nechi? 65. 70 orasida. Telefon nomeringizni aytingchi kodi bilan? 97. 97lik. 217. 217. 12. 14. Bo'ldi. Yoshi necha yoshlar dedingiz? 9-10 bo'lsa kerak. O'zlari ham bahorda olgan ekanlar, uloqchi otlardan. Sanday qilingizki. Bo'yi 1.65. Mana qiziqqanlarga. Xo'p, uloqchi olgan ekan. Faqat hozir ozgina pul zarurroq qolgan. Egar, pegar nuqta hammasi bilan sotib olaman deyaptilar. 35 kam bor aytyaptilar. Hozir 16.5 millionga savdo bo'ldimi? 16.5 milliongacha savdosi bo'ldi, berganlari yo'q. Tishidan ko'rsa bo'larmi? Ko'radiganlar tushunadi-ku. Dəqiqçi.
Ha, aç şimdi. He. Hop, semizlik zor. Çatki. Bir ağını endi. Körüp, yaplaşa basalayın bulu uğradı. Telefon numarınızı at dostayız aka. Telefon numarınızı. 91 lik. 689. 0220. 0220 ha? Qo'qonda? Qo'qonda. Qo'qondan Anqarada. Hop, toylar. Qirg'iziston o'zimizniki. Qirg'izistondagi toylar Qirg'izistondan. Yoshiga to'lmagan hali. Yoshiga to'lmagan. Bir yurgizingchi bir ko'rsataylikchi. Nargis saldadiroq ekan. Narxi nech pulda aka? 8 milliondan kami bor. Bozor qancha so'radi? Hali savdo qilishgani yo'q. 8 dan kami bor aytishyapti. Tushunarli. Nech pulga kelishamiz? 5 milliondan kelishamizmi? 5 milliondan kelishmaymiz. Bo'ldi, telefon qilaverasiz, mana ertalabda olyapman. Shuni hisobiga bo'lgan bahosi hali bo'lgan yo'q, aytilishi bor, lekin. Telefon nomerini aytib olsangiz? 90lik. 90lik? 555. 555. 1173. 1173, ha? Bo'ldi, bitta yurgizib bering.